Necha bo'lmasam shunaqasin. Talabalarimiz aytayaptiki, o'sha bitta aylan sirti bo'lsin va bitta qanaqadir ko'pyoqlardan bitta bo'lsin deyapsizlar-da. Ko'pyoqlardan bo'lsin deyapsiz. Hop, diqqat bilan eshitamiz. Qaranglar. İkita sirtlarni bir-bir bilan kesishuv chizig'ini topyapmiz. Bittasi prizma, ikkinchisi yarim sfera bo'ladi. Sferani, yarim sferani birinchi gorizontal proyeksiyasidan boshlab turib tushiramiz variantni. Bu variant bizda radiusi 25 lik bo'lsa. Mana 25 lik aylana chizib olamiz. Birinchi pastdan boshlaymiz. Sferani gorizontal proyeksiyasini chizib oldik. Endi uni prizmani chizamiz. Tushunali, ha? Endi frontal proyeksiyasini tasvirlaymiz. Frontal proyeksiyasini chizish uchun pastdagi gorizontal proyeksiyasidan bitta ma'lumot olib chiqamiz, ha? Mana. Bitta ma'lumot topdim. Ko'ryapsizlar-a? Sirkulni olamiz. Bitta ma'lumotimiz bor. Sirkulni ignasini markaziga qo'yamiz-da, radius qo'yamiz, mana bunday qilib. Shundan yoy chizib olamiz, mana. Sferani chizib oldik, proyeksiyasini tushirib oldik. Endi biz prizmani ma'lumotini kirgizamiz. Buning uchun pastdagi gorizontal proyeksiyasidan ma'lumotlarni olib chiqamiz ekan. Mana bittasini olib chiqdim. Ikkinchisini ham olib chiqdim. Uchinchisi simetriya o'q chizig'ida ekan-a. Ne variantda ma'lumot beriladi? Balandlik haqida ma'lumot beriladi. Ana buni ham olib chiqdik, ikkinchisini ham olib chiqdik. Va uchinchisi. Uchinchisi. Birinchi ish nima qilib olamiz? Birinchi ish prizmada doim mana shu qirralari bor, to'g'rimi? Burchaklari bor. Qirra va burchaklari bor. Shu burchaklarni belgilab olamiz, ha? Belgilab olamiz. Hop. 1 2 3 raqam qo'yib qo'yamiz. 1 1 strix bo'ladi. 2 1 strix, 3 1 strix bo'ladi. Mana. Endi qaranglar, g'oya qanaqa edi? O'sha paytda o'ylab topgan inson g'oyasi qanaqa edi? G'oyasi shundan iborat ediki, shunday tekisliklar o'tkazishimiz kerak ekan. U tekisliklarni o'tkazganimizda shu tekisliklar mana bitta sferani kesib o'tganda hosil bo'ladigan chizig'ini tepada proyeksiyasi oson qurilishi kerak ekan. Qanday bo'lgan? Sferani mana bunday holatda kesishimiz mumkin, to'g'rimi? Frontal proyeksiyasini qaranglar, mana o'qiga perpendikular holatda kessak, aylana hosil bo'ladi, to'g'rimi? Tepadagi aylanani gorizontal proyeksiyada chizishimiz mumkin. To'g'rimi? Hamma tushundingizmi? Endi gorizontal proyeksiyasida esa mana bunday holatda kessak tekislikda. Shuni frontal proyeksiyasida chizishimiz mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Bo'lmasam boshladim. Qaranglar. Qirralaridan o'tuvchi tekislik o'tkazaman gorizontal proyeksiyasi orqali. Hozir o'zim so'rayman. Orqadagilar, sizlardan so'rayman. 1 va 2-chi nuqtadan tekislik o'tkazdim. Mana 1 va 2-chi nuqtadan tekislik o'tkazyapman. Bu bizda T va proyeksiyaga nimada? 1. Mana. Shu tekislik sferani kesib o'tgandan keyin kesim yuzasini frontal proyeksiya tekisligida tepada yasalamizmi?
Qanday yasaladi? Kim aytadi? Mana bu sfera. Sferani mana bunday holatda kesdik. Shu kesim yuzasini frontal plexada yasashimiz kerak. Ha, ikkita yo'l bor-a, mana qaranglar. Shunchaki sirkulni olamiz. Olamizda mana markazdan eng chekkasiga bo'lgan ma'lumotni olib, radius qolamizda yoy chizamiz, ha? Mana. To'g'rimi? Xuddi shunaqa. Shu ma'lumotni chekkada mana kesib o'tgan qismi bor, mana. Buni n deylik. Tepaga olib chiqamiz. Qaranglar, jim. Tepaga olib chiqamiz, mana. X o'qigacha. Keldi. Endi shundan radius ma'lumotini olib chiqib bo'ldik. Ya'ni pastdagi ma'lumotni olib chiqdik-da tepaga. Sirkulimizni ignasini mana markazga qo'yapman va keyingisini A N 2 shtrix ma'lumotni olib keldim-a? Shu joydan radius qilib olaman. Mana. Yoy chizdim. Yoy chizganimda qaysidir chiziqlarni kesib o'tyapti, to'g'rimi? Bizda 1 va 2-chi nuqtalanib, ya'ni prizmani bu tomoni x o'qiga paralel holatda bo'lganligi uchun birdaniga ikkalasini topib olyapmiz. Agar sizda ha 1 va 2 x o'qiga paralel emas, boshqacha holatda turibdi, masalan, og'ma holatda bo'lsa, ham mana bunday holatda bo'lsa ham 1dan o'tuvchi tekisligiga o'tkazasiz, bo'ldi. Hozir mana ikkinchisini ham ko'rasiz, 3-chi nuqtani topayotganimizni tushunib olasiz. Yoyni chizdik. Yoyni chizib bo'lganimizdan keyin birinchi 1 shtrix nuqtadagi ma'lumot yuqoriga chiqyapti, kesishdi mana shu joyda. Sog' bo'ling. 1 2 shtrix topildi. 2 1 shtrix ma'lumot yuqoriga chiqyapti-da, shu yoyimiz bilan kesishyapti. 2 2 shtrix. Ikkalasini topdik-a? To'g'rimi? Qaranglar. 1 bilan 2 mana shu x o'qiga paralel bo'lganligi uchun bu yoy bu. Haligi lekal egri chizig'i emas, ha? To'g'rimi? Demak, ishimiz ancha oson ekan. Yoy, mana shu yerda yoy bo'ldi o'zi. Chunki mana prizmani bu tomoni ham tekislikda. Tushunali? Endi 3-chi nuqtani topamiz. 3-chi nuqtani topish uchun nima qilamiz? Yana tekislik o'tkazamiz. Tekisligimiz qanaqa bo'lishi kerak? X o'qiga, mana x ni ham yozib qo'ya. A x o'qimizga paralel bo'lishi kerak-a. Mana bunday olib keldik-da, paralel olib bordim. Qishaydim? Mana qarab turing. To'g'rimi? Qaysi tomonga? Ko'taray mana. Mana 3 1 shtrix 3 dan o'tuvchi tekislik o'tkazyapmiz. Bu tekisligimizni mana dastalarini ham qo'yib qo'ydim, qalinlashtiryapman, ha? Bilyapsizlar-a? Bu bizda t 2 t va 2 bo'ldi. T va 2. Ha. Bunda ham kesib o'tayotgan nuqtasi m 1 shtrix topildi, to'g'rimi? Bu ma'lumotni yuqoriga olib chiqamiz. N 1 shtrixga o'xshab turib, to'g'rimi? Mana ma'lumotni yuqoriga olib chiqdik va bizda mana shu nuqta M 2 shtrix. Sirkulimizni olamiz endi. Sirkulni olib, yoy chizamiz. Yana markaziga ignasini qo'ydik-da, yoy chizdik. Yarim yoy chizyapman. Kerak emas-a u yoy, to'g'rimi? Ha, bitta bo'ladi xolos. Ana shuni endi belgilaymiz-da, bizda 3 2 shtrix topildi. Endi nima qilamiz? 3 ta nuqtasini topibmiz. 1 bilan 2 yoy bo'lishi kerak ekan o'zi, to'g'rimi? Bo'ldi, ma'lumot aniq. 3 bor. Endi pastdagi gorizontal proyeksiyasiga qaraymiz. Qaranglar, 1-chi nuqta bilan 3-chi nuqta to'g'ri chiziq bilan kesishyapti, to'g'rimi? Shu yerda egri chiziq bor. Biz 1 bilan 3 ni kesishtirishimiz mumkin. Faqat u yerda egri chiziq bor, lekal egri chizig'i bor. Tushunyapsizmi? Tushundinglarmi? Demak, agar
Egri chiziq bo'lsa, kamida 3ta nuqta topishimiz kerak edi va leykalarimizni qo'yganimizda o'sha 3ta nuqta orqali o'tish kerak edi egri chiziq. Demak, qo'shimcha yana nuqtalar topishimiz kerak ekan, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Mana 1 bilan 3 orasidagi ma'lumotni mana belgilab oldim va bunisini ham belgilab olyapman. Buni biz 4 dedik, mana 4 1 strix va 5 1 strix. Ha. Endi qarang, tasavvur qiling. Ataylab men sferani simmetrik o'q chizig'idan o'tkazdim, ya'ni markazdan o'tkazdim. Qaranglar, diqqat bilan. Ishimni osonlashtirish uchun markazdan o'tkazdim. Tekislikda agar siz o'tkazsangiz, sferani yarimini kesib o'tadimi? Ma'lumot topib kelsak, mana o'zi tayyor turibdi, to'g'rimi? Demak, shunchaki yuqoriga olib chiqsak bo'ldi ekan. Pastdagi ma'lumotni Yani 4 bilan mana 4-chi ma'lumotni yuqoriga olib chiqamiz. Mana bu bizda 4-chi nuqta. 4 2 strix. 5 ham xuddi shunaqa qilib olib chiqamiz, ha? 5 2 strix. İkinci para gaplashar ekanmiz. Ko'rinadigan va ko'rinmaydigan qismlarni aniqlab olishimiz kerak edi, to'g'rimi? Bizda qaysi nuqtalar ko'rinadi-da va qaysi nuqtalar ko'rinmaydi? Yo, mana yuqoridagi raqamlar bilan qarang. 1 2 ko'rinmaydi. Nima uchun? Ha, to'xtanglar. Bittadan gapiramiz, bittadan. Kim javob beradi? Bittadan gapiramiz. Qo'lni ko'tarib qo'ydi-da. 1 2 sferani mana prizmani orqa qismi, to'g'rimi? Birinchi sababi shu, ikkinchi sababi sferani orqasida mana. Bo'lganligi uchun ham ko'rinmaydi. Demak, o'sha 1 dan 2 gacha bo'lgan ma'lumotni biz shtrixlaymiz. To'g'rimi? To'g'ri. Endi ko'rinadigan qismlari qaysi birlari? 4, 3, 5. To'pa to'g'ri. Leykalarimizni olamiz, to'g'rimi? Odatda o'zi qoidasi bo'yicha 4 bilan 3 ta orasida yana bitta nuqtalar topishimiz kerak ekan. Chunki bitta yoyni chizish uchun bizga 3 ta nuqta kerak edi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa bajarasizlar sizlar. Bildilaringmi? Mana bunday yoyni chizilaring. Va bu tomonda ham yoyni chizdik ana. Ko'rinadigan qism. 5 dan pastgacha qanaqa bo'ladi chiziq? Chizig'imiz qanaqa holatda bo'ladi? Ha? Shtrix bo'ladimi? Mana shuni qaranglar. Ko'rinadigan, ko'rinmaydigan qismini aniqlash uchun gorizontal proyeksiyasiga bog'laninglar, qaranglar. 5 bizga ko'rinadi. Buni yarim bizga ko'rinadimi, to'g'rimi? Mana, eng chekkasi. Mana. To'g'ri, to'g'rimi? Ko'rinadigan kontrni chizdik-da. Bu tomonni ham mana ko'rinadigan qism qilib ajratdik. Bo'ldi. Endi asosini ham qalinlashtirib qo'yamiz. Mana qalinlashtirib qo'ydik. Bo'ldi. Nima qolib ketdi? Tepani ham qolib qoldi. Qolgan nuqtalar qolib ketdi. Qaysi nuqtalar? 1 + 2. 1 + 2. Tomra 5dan 2gacha ko'rinmaydimi? 5dan 2gacha ko'rinmaydimi deyapti, savol beryapti. 5dan 2gacha bo'lgan chizig'imizni hali bu yerda topmadik-ku va 4dan 1gacha bo'lgan ma'lumot hali topilmadi-ku demoqchi edingiz. Birinchi savolingiz. Shuni aniqlashtirishimiz kerak edi. Agar shuni aniqlashsangiz, ko'rinar ko'rinmasini bu yoqdan bilib olardik. Ko'rinmasligini sababini aytdim-ku mana qaranglar. Tasavvur qilinglar, ha, mana sizlarga oddiygina narsa. Ikkita jismni ko'ryapsizlar-a, to'g'rimi? Bittasi prizma, bittasi sfera, yarim sfera. Agar tasavvur qilish qiyin bo'lsa, birinchi bittasini olinglar o'zini.
Kelar sferani o'zini olamiz. Mana tasavvur qilinglar. Sferani oldilaring, yarim turibdi, mana bunday sfera. Shu sferani bunday kontur chizig'i turibdi. Eng chekkasi, to'g'rimi? Mana kontur chizig'i deydi, mana. Shuni orqasidagi nuqtalarni ko'ra olasizlarmi? Yo'q, ko'ra olmaysizlar. Bizda o'shani orqasida qaysi nuqtalar turibdi? 1 bilan 2 turibdi, to'g'rimi? Demak, ko'ra olmas ekanmiz. Endi oxirgi ishimiz qoldi. 1 bilan 4 ni birlashtiramiz va 5 bilan 2 ni birlashtirishimiz kerak. Buning uchun yuqorida sizlarga ham aytdim-a, tekislik o'tkazamiz. Yana bitta tekislik o'tkazar ekan biz. Nima qilamiz? Qaranglar, sharti qaranglar. 1 1 strix, 4 1 strix orasidagi chiziqdan o'tkazamiz. Bizga mana nuqta kerak-da, mana. Chunki ana 1 bilan 4 ni orasida yoyni chizish uchun yo'nalishini bilish kerak-da. Tekislik o'tkazamiz. Odatdagidek mana sariq rangdagi tekislik o'tkazaman. Qaranglar, shuni tekislikda ham yarimidan o'tkazyapman. Yarimi kerak xolos, to'g'rimi? Bu bizda T T V 3. Radius o'lchadik, mana ko'ryapsizlar? Mana radius o'lchadim, eng chekkasini ma'lumot top chiqmadim. Yoyni chizdim. Yoy mana qizilda bo'lyapti. Muhim bo'lganligi uchun qizilda chizyapman mana. Chizdim-a? Endi 6 1 strixdan ma'lumotni yuqoriga olib chiqsam, shu yerda mo'jiza ro'y beradi. Mana yoy bilan 6 2 strix paydo bo'ldi. Leykala degan lineykamiz bor-a? Ana shu leykala degan lineykamizni olamiz. Uchala nuqtani tutashtiruvchi shunaqa joyini topamiz ana. Bu tomondaysinmi? Ha, ana. Topa to'g'ri. Ko'chir chiziq qarang. Iloji boricha chiziqni kam ishlating. Bu detalimiz simmetrik bo'lganligi uchun faqat bir tomonini topdim-da, bunisini ko'chirib o'tkazaman. Ko'chirishni sizlar bilasizlar-a? Xuddi shuna qilib ko'chirib o'tkazasizlar. Mana bunday ma'lumotni olib chiziq tortasizlar OX o'qiga. Parallel holatda va sirkulda olasizlar-da. Ana shu ma'lumotni o'lchab turib, bu tomoniga qo'yasiz. Ya'ni o'ng tomoniga qo'yamiz ana. Yoyni ham chizsalaringiz ham xuddi shunaqa ish bajariladim. Dey, olib borsalaringiz ham shu. 5 va o'rtadagi topgan nuqtalarimiz strixli chiziqlar chizamiz. Bo'lda, chiziqni topib bo'lganimizdan keyin qolgan chiziqlarimizni ko'rinadigan qismlarini aniqlashtirib oldik. Prizmani qaranglar, 3-chi nuqtadan pasti bizga ko'rinyapti. Demak, buni qalinlashtiramiz, ha? Prizmamizni. Mana. Bu tomoni ham ko'rinadi, faqat mana konturgacha. Bunisi ham ko'rinadi, mana shu konturgacha. Bu yog'i bundan pasti bizga ko'rinmaydi. Sferani ichiga kirib ketyapti, to'g'rimi? Demak, bular strixli chiziqqa aylanadi. Mana strixladik. Bu yerda bo'lsa shu ustini qaranglar. Qizilda bajaryapman, chunki bu kesishgan nuqtalar bir-biriga o'tganda men qizilda belgilab turibman. Mana qalinlashtirdim. Va aylanamiz qoldi, to'g'rimi? Sferamiz qoldi. Sferamizni asosi. Va shu bilan masalani yechib bo'ldik. Tugadi. Ayo. Yaxshi. Qiziqishlari yaxshi. Yaxshi, qiziqishlari. Asosan qiziqishlari yaxshi. Ulardan hali kelajakda yaxshi o'quvchilar chiqadi. Umid bosadi. Yana vaqt yana